Jizzax viloyatidagi tuman prokurorlardan biri ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari bilan shug'ullanuvchi davlat o'yintor korxonasining mansabdor shaxslari va boshqalarga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi doirasida o'tayotgan qurilish firmasi rahbariga qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanmaslik va mazkur firmada aniqlangan kamomat miqdorini kamaytirib ko'rsatish evaziga undan 2000 AQSh dollari so'rab, muqaddam ushbu puldan 1200 AQSh dollari oladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Jizzax viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda tuman prokurori o'z xizmat xonasida so'ralgan pulning qolgan 800 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Samarqand viloyatidagi tuman prokurorlaridan birining o'rinbosari moddiy manfaatdor bo'lish maqsadida mahalliy fermer xo'jaligi rahbariga nisbatan sud tomonidan tayinlangan 3 yil ozodlikni cheklash jazosini boshqa og'irroq jazo turiga o'zgartirish uchun protest kiritib, sudning apellyatsiya bosqichi jarayonida hukmni o'z kuchida qoldirish evaziga 10000 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ushbu so'ralgan pulni prokuror o'rinbosarining topshirig'iga ko'ra uning vositachisi olgan vaqtida ushlandi. Prokuror o'rinbosarining bu ishga aloqadorligi, uning vositachisi bergan ko'rsatma hamda o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari doirasida to'plangan ashyoviy dalillar asosida to'liq tasdig'ini topdi. Namangan viloyatidagi tumanlardan birining majburiy ijro byurosi rahbari mahalliy fuqaroning Qirg'iziston Respublikasi Jalolobod davlat universitetidagi o'qishini Andijon davlat tibbiyot institutiga ko'chirishda Oliy ta'lim vazirligidagi tanishlari orqali yordam berishini aytib, xizmati evaziga 700 AQSh dollar so'raydi va muqaddam shundan 300 AQSh dollari hamda 1 million 50 ming so'm oladi. U so'ralgan pulning qolgan qismini berishini talab qilib, 200 AQSh dollari va 1 million 50 ming so'm olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat prokuraturasi hamda departamentning hududiy boshqarmasini jalb etgan holda o'tkazilgan tezkor tadbirda ushlandi. Buxoro viloyatidagi Qorako'l tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postining katta inspektori xorijiy tadbirkorning Turkmaniston Respublikasi hududidan keladigan yuk vagonlarini bojxona to'lovlarini kam to'laydigan deb ko'rsatib, kunlik omborxona to'lovlari to'lanmaydigan holda deklaratsiya rasmiylashtirib berish evaziga undan 800 AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda bojxonachi so'ralgan puldan 400 AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.